Bizde şuna akselerator açıldı. Biz kimde biznes ideyası bolsa, IT ideya bo'ladigan bo'lsa, borib o'sha IT ideyası bo'yicha darsi ishlash uchun nima narsalar kerakligini, qanaqa yo'nalishlarni olish mumkinligini borsa, ma'lumot berishadi. Boshida bor bo'lgan skorostingiz, boshidagi motivatsiyangiz yo'qoladi. Motivatsiya yo'qolishi bu yana kimga zarar? O'sha jamoaga, o'sha odamni o'ziga. Agar siz haqiqatdan kuchli bo'lsangiz ham, o'sha kuchingizni, o'sha bilimingizni qaysidir bir loyihada, qaysidir bir bor bo'lgan kompaniyada tekshirib ko'ring. Bu hech qachon sizga zarar bermaydi. 1 yil, 2 yil loyihangizga bitta manfaatdor tomonni odamini qo'shasiz. O'shanda siz loyihani olasiz. Lekin ertaga fail bo'lsa, keyin boshqa hech kim sizga ishonmay qo'yadi. O'sha har bitta jamoadagi bor bo'lgan muhitni, bor bo'lgan a'zolarni hammasini kimga qanaqa ishlaydi, kimga nima zadacha berish mumkin, kimdan masalan qanaqa muammolar duch kelganda qanaqa yechish kerak, oldindan o'shalar bilan ishlab, ularni imkoniyatlarini hisobga olgan holatda loyihalarni boshqarish bo'yicha ishlashadi. Assalomu alaykum. APDP akademiyasining talabalari, kuzatuvchilari, bizlar shu IT akademiyamizda bir ekotizim yaratish uchun turli xil soha vakillarini, xususan IT soha vakillarini taklif qilib, ulardan bir masterclasslar olishni men yo'lga qo'ydik. Shuning uchun bu tadbirlarni tashkillashtirishda o'z bo'lmayapti. Shuning uchun bu narsani bir qadrlashlaringni, bir kerakli savollaringni berib, bir yaxshi mutaxassis bo'lishga harakat qilishlaringni men iltimos qilgan bo'lardim. Shu suhbatlarimizdan navbatdagisi O'zbekistondagi bir oldi IT kompaniyalardan biri Genevis Innovation kompaniyasini rahbarlaridan biri, CTO'si, ya'ni texnik direktori Abduhamid akamni taklif qildik. U Abduhamid akamni bilan biz adashmasam shu 2012-2013 yillarda O'zbekistonda ozroq vaqt birga ishlagandik. Xudo xolasa bugun bir ular qilayotgan loyihalar va umuman g'oyadan boshlab kompaniyani yaratishgacha bo'lgan protseslarni to'liq ko'rsatib beramiz degan umiddamiz. Qarsaklaring ostida Abduhamid akani sahnaga taklif qilamiz. Avvalo assalomu alaykum. Rahmat tashrif buyurganlaringiz uchun. Bugungi ma'ruzamiz o'zbek tilida bo'ladi. Iloji boricha o'zbek tilida gapirishga harakat qilaman. Mabodo yarimta so'z rus tilida yoki ingliz tilida ketsa, tushunmasalaringiz, savol berishlaringiz mumkin. Boshladik tak. Startup loyihalar bo'yicha startup loyihalar hamma bu yerda hamma IT, IT sohasidagi mutaxassislar menimcha. O'zi IT sohasida startuplar 1970-80 yillarda boshlangan startup so'zini terminini kirib kelishlari 90 yillarga kelib turib faol ravishda foydalanishga o'tildi. Nima uchun bunaqa bo'ldi? Har bir krizis, har bir shu yetishmovchilik bo'ladigan resurslarga yoki qanaqadir bir vaqtga, byudjetga yetishmovchilik paydo bo'layotgan vaqtda har doim yangidan yangi texnologiyalarni paydo bo'lishi kuzatiladi. Shu 90 yillardagi resurslarga bo'lgan ehtiyojlarni oshib ketish natijasida shu startaplar rivojlanishni boshladi. Startaplar har doim ham yaxshi va kutilgan natijani bermasligi mumkin. Buni biz o'sha axborot texnologiyalar sohasida ham ko'ramiz. Har doim ham startap kutilgan natijani bermaydi. 10 ta yoki 15 ta loyihadan bittasi muvaffaqiyatli chiqadi. Nima uchun bunaqa bo'ladi? Bunaqa bo'lishiga sabab bu bizani sadirjaniyamiz. Bunaqa bo'lishiga sabab avvalo vaqtni va resurslarni kerak bo'lgan obyomdagidan, kerak bo'lgan hajmdagidan yetishmasligi. Eng asosiy katta sabab startupni paydo bo'lishiga vaqt resursini yetishmasligi, qo'yilayotgan talablarning noaniqligi. Shunaqa aytish mumkinki, mir neopredelenosti degan narsa bor, noaniq muhit bor. Noaniq muhitda iste'molchiga yoki o'sha manfaatdor tomonlarga berilayotgan yechim
har doim ham ular kutganidek bo'lmaydi. O'sha vaqtda muammolar ketma-ketligi paydo bo'lishni boshlaydi. Bu muammolarni bosqichma-bosqich yechib borish natijasida loyiha o'z vaqtida realizatsiya qilinadi, o'z vaqtida amalga oshiriladi. Va shu bilan bir vaqtda aytib o'tish kerakki, loyihalar amalga oshirilayotgan vaqtda har xil risklar paydo bo'ladi. Risklarni bilamiz. Bu ko'z oldindan ko'zda tutilmagan qanaqadir bir holatlar vujudga keladigan bo'lsa, loyiha davomida ularni qanaqa qilib yechish mumkin. Biz loyiha degan so'zni juda ham ko'p ishlatyapmiz. Bu loyiha degani o'zi aslida nima, u qachon va qanaqa paydo bo'ladi? Loyiha bu bir g'oya bor. G'oyani amalga oshirish uchun g'oyani bir biznesga aylantirish uchun bir nechta etaplardan iborat proseslarni amalga oshirish kerak bo'ladi. Jarayonlarni. Bunda albatta g'oyani o'sha loyihani boshqarish mexanizmlarini bir nechta fazalarga bo'lib chiqiladi. Bu fazalardan birinchisi bu o'sha rejalashtirish fazasidan oladigan bo'lsak, buni g'oya bor. G'oyani amalga oshirish initsializatsiya bo'lgan, to'g'ri, kimlar uchun mo'ljallangan loyiha, qachon boshlanadi, qachon tugashi mumkin degan boshlang'ich cheklovlar, boshlang'ich ograniченияlar bor. Boshlang'ich cheklov degani ma'lum bir resursga, vaqtga, sifatga bo'lgan talab. O'shani natijasida, o'shani imkoniyatlarini doirasida rejalashtiriladi. Kerak bo'lgan, yetarli bo'lgan sifatni, kerak yetarli bo'lgan talablarni amalga oshiradigan rejalar amalga oshirilib tuzib chiqilgandan keyin ishlash boshlanadi, nima deydi? Amalga oshirish jarayoni boshlanadi. Bu jarayon o'zidan o'zi bir qancha muammolarni, bir qancha konfliktlarni olib kelishi mumkin. Bunga bo'ladigan bunaqa muammolar kelib chiqishiga sabab vaqtni va atrofdagi manfaatdor tomonlarni o'zlarini ta'sirlarini o'tkazishi. Bu o'z vaqtida yechilmasa loyiha inqirozga uchrashi mumkin. Shuning uchun loyiha boshqaruvida turgan o'sha rahbarlar bu loyihalarni to'g'ri o'z vaqtida bajarish uchun oldindan risklarni ko'rib chiqqan bo'lish kerak, oldindan vaqtga nisbatan yoki xodimlarni jamoani boshqarishga nisbatan bo'lgan ma'lum bir chora-tadbirlarni ko'rgan bo'lish kerak. Shu kimdadir qanaqa savol paydo bo'ldimi? Savol bo'lsa, joyida sirasi qisqacha sal detallarroq informatsiya berib o'taman. Bo'lmasa davom etamiz. Demak, g'oya bor. Loyiha qilmoqchi bo'lgan manfaatdor tomonlar bor. Endi bu loyihani amalga oshirish uchun eng muhim bo'lgan bir element, muhim bo'lgan bir obyekt bu komanda, bu jamoa. Bu jamoani tashkil qilish, jamoani boshqarish va jamoani bu loyihaga bo'lgan qiziqishini, bu loyihaga bo'lgan motivatsiyasini ushlab turish bu loyiha rahbarining asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Demak, jamoani har doim keyingi rejalar, maqsadlar va qadriyatlar bilan o'z vaqtida va yetarli darajada xabardor qilib turish kerak bo'ladi. Oramizda loyiha boshqaruvi bilan, loyihalarni menejmenti bilan shug'ullanayotgan mutaxassislar ham menimcha bo'lsa kerak. Eng katta bir muammolardan biri har bir jamoada yetarli darajada bo'lgan qadriyatlarni shakllantirish bilan bog'liq. Agar qadriyatlar bu rus tilida ценность deyiladi, to'g'ri tarjima bo'ladigan bo'lsa, bu ценность bo'lmaydigan bo'lsa, jamoada muammolar ketma-ketligi to'xtamaydi, zanjir bir-biriga ulanib ketadi. Agar qadriyat bo'lsa, qadriyatni jamoa a'zolari to'g'ri qabul qilib va unga amal qilishni boshlasa, oldiga qo'yilayotgan maqsadlar har doim erishishda davom etadi. Agar qadriyat bor,
Endi keyingi navbatda bizada maqsad turibdi. Maqsad aniq bo'lish kerak. Nima ish qilinishi va u qanaqa qilinishi aniq bo'lish kerak. Endi hozir boshida gapirib o'tdik biz. Bizda neopredelenность degan narsa bor, noaniq, yuqori noaniqlik degan narsa bor. Demak, startupda asosiy bir ko'rsatkichlardan biri bu yuqori noaniqlik degani. Yuqori noaniqlik bu oxirgi vaqtlarda juda ham ko'p hammaga ta'sir qilayotgan bir faktorlardan hisoblanadi. Yuqori noaniqlik bu har kuni zadachalarni o'zgarishi. Qo'yilgan topshiriqlar, qo'yilgan vazifalarni har kuni o'zgarishi, eskirishi yoki kerak bo'lmay qolishi. Kimgadir qanaqadir bir funksional kerakdi, u funksional deylik bir oy ham ishlamasligi mumkin. Biz shuncha mehnat sarflab, vaqt sarflab qaysidir funksionallar realizatsiya qilamiz, to'g'ri emas, amalga oshiramiz. Biz ishni amalga oshirgan vaqtimizda u narsamiz bizga kerak bo'lmay qolishi mumkin. Startupda bu narsalar juda ham ko'p kuzatiladi. Startup loyihalarida shuning uchun har bitta iteratsiya, har bitta bo'lim qisqa vaqt ichida amalga oshirilishi kerak. Qisqa vaqt ichida amalga oshirilib, o'sha foydalanishga uni amaliyotga joriy qilishga berilishi kerak. Va bu iteratsiyalar 1 hafta, 2 hafta oralig'ida bo'lishi kerak. Undan ko'p iterasiya, masalan, 1 oylik yoki 2-3 oylik iteratsiya startup loyihalarida umuman tavsiya qilinmaydi. O'shaning uchun qisqa-qisqa mikro qadamlar bilan loyihalar amalga oshirib boriladi. IT loyihalarini, axborot texnologiyalaridagi loyihalarni boshqa biznesni boshqa sohalardagi loyihalar bilan farqini oladigan bo'lsak, eng katta farqi bu tayyor qilinib rinkka berilayotgan produktni birinchidan manfaatdor tomonlarga to'g'ri yetkazib berishda. Buni IT loyihani qo'l bilan ushlab yoki ko'z bilan ko'rib bo'lmaydi. Loyiha tayyor bo'lishidan oldin qanaqadir prezentatsiyalar qilinishi mumkin, qanaqadir materiallar tayyorlanishi mumkin, lekin uni ishlatib ko'rib bo'lmaydi. O'shaning uchun IT loyihalarda, umuman startaplarda MVP degan tushuncha bor. Buni hammamiz bilamiz. O'sha minimal funksional bilan foydalanib ishlatib ko'rish mumkin bo'lgan loyiha hisoblanadi. Buni yana bir ta nomi bor. Loyihalarni bajarish, amalga oshirayotgan vaqtda navigatsiya deyiladi o'zbek tilida. Qanaqa bo'ladi bu? Xo'sh, yuguruvchi to'lqinmi, qanaqa deyiladi? Xo'sh, bir necha marta bitta kichik bir katta loyihani qilayotgan paytda kichik-kichik bo'laklarga bo'lib turib, kichikroq bir bo'lagini qilib, manfaatdor tomonlarga uni ko'rsatish. Zakazchikka yoki bo'lmasa ertaga o'shanda rejenadan foydalanishimiz mumkin bo'lgan jamoaga o'sha narsani tatbiq qilish. Ular ishlatib ko'rib, o'zlarini feedbacklarini bersa, bu berilgan feedbacklar bilan qayta-qayta u narsani ustida ishlab, uni rivojlantirib boriladi. Aynan mana shu narsa IT rejenalarda juda ham asosiy bir farq qiladigan ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi. Eng minimal bir funksional bilan ishchi boshlash imkoniyati bor. Boshqa biznesni boshqa sohalarda unaqa bir minimal bilan ishchi boshlab, keyin uni to'ldirish masalan muammoga olib kelishi mumkin. O'shaning uchun IT bu joyida ancha farq qiladi. Undan tashqari IT rejenalarni va startaplarni amalga oshirayotgan vaqtda resursga bo'lgan talab juda ham minimal bo'ladi. Razrabochik va bu jamoani tashkil qiluvchi boshqa a'zolar, bular proyekt menejerlar, testirovchilar, dokumentatsiya bilan shug'ullanadigan jamoa bo'lishi mumkin. Agar DevOps muhit bo'ladigan bo'lsa, bu hammasi bitta bir jamoani ichida shakllangan bo'ladi. Endi IT rejenalarni hozir realizatsiya qilayotgan vaqtda juda ham qulay bo'ldi cloud texnologiyalardan foydalanish. Masalan, serverlarni oldindan sotib olmasdan arendaga olib ishlatish mumkin. Yoki qanaqadir bir hamkorlar bo'ladigan bo'lsa, hamkorlar bu narsalarni masalan amalga oshirib, birgalikda samesni qilinadigan loyihalarda bu narsalarni berish mumkin. Shu joyida IT ancha bir boshqa bizneslardan farq qiladi. Endi IT da bundan 2015 yilgacha bo'lgan klassik boshqaruv juda ham keng qo'llanilgan.
oxirgi vaqtlarda agile degan tushuncha paydo bo'lgan, uni hamma eshitgan bo'lsa kerak. Scrum, Kanban degan texnologiyalar bor-a, loyiha boshqaruvlarida foydalaniladigan. Xo'p, bular oxirgi paytlarda juda ham ko'p va keng qo'llanilyapti. Startup loyihalarda klassik boshqarish, to есть menejmentni klassik boshqaruv o'zini oqlamaydi. Chunki startup loyiha bu qisqa vaqt ichida yuqori noaniqlikda bo'ladigan loyihalarni boshqarishda oldindan biz aniq detalli rejalarni qila olmaymiz. Startup loyihalar uchun tizi yozib, tizini tizi bo'yicha qilib turib, uni amalga oshira olmaymiz. Bu degani startup loyihaning tizisi bo'lmaydi. Oldindan detalli yozilgan qanaqadir opsiyat qilingan cheklovlar, opsiyat qilingan resurslar bo'lmaydi. O'shaning uchun startup bu imkon darajasida bor bo'lgan resursdan foydalangan holatda yetarli bo'lgan ishga tushib amalga oshirila oladigan darajadagi bo'lgan imkoniyatlarni bajarishga qaratiladi. Qisqa qilib aytganda DevOps komanda o'sha startupda ishlayotgan jamoa bu hamma ishni kerak bo'lsa o'zi qiladi. O'sha agile, kanban bunda jamoa bir yaxlit organizm sifatida ishlaydigan bo'ladi. Biz nima ish qilmoqchi bo'lsa, jamoa bu jamoa bo'lib turib bir-biriga yordam berib, bir-biri bilan jipslashgan holatda loyihalar amalga oshiriladi. Oxirgi vaqtlarda loyiha boshqaruvi bo'yicha bir qancha xalqaro standartlar, xalqaro metodologiyalar bor. Butun jahon hamjamiyat tomonidan ishlatiladigan. Bulardan bittasi masalan Project PM book deyiladi. Project Management Book of Knowledge. Body of Knowledge. Sir. Bunda ular ham hozirgi holatlarda o'sha agile texnologiyalarini, yangi o'sha emotsional intellekt, emotsionalni boshqaruvga bo'lgan o'zlarining standartlarini, talablarini ishlab chiqarishni boshlashgan. Bular har kuni yangi o'sha loyihalarda bo'layotgan tajribalarni o'zlariga yig'ib, o'sha tajribalar asosida o'zlarining standartlarini, metodologiyalarini rivojlantirishyapti. Yo'lda ko'rgan bo'lsangiz kerak, bu traditsional metodologiya, to есть 2015-yilgacha asosan ishlatilyapti va hozirda IT'dan boshqa sohalarda ham ishlatilib kelinayotgan texnologiyalar. Keyin gibki metodologiya degan narsa bor, bu o'sha moslashuvchan bo'lgan metodologiyalar. Bular har bitta sprintda, har bitta bir etapda o'zini o'ziga xos bir pravilalar, qonun-qoidalarni amalga oshirib qo'llaydi. Birinchi iteratsiyada foydalanilgan qonun-qoida agar o'zini oqlamasa, qaysidir bir fazaga qaytib, o'sha fazadan boshlab o'zini moslashtirib, boshqacha bir moslashtirilgan ko'rinishiga, boshqacha qonun-qoidalarga moslashgan holatda amalga oshirishga beriladi. Klassik modelda bilasizlar, iste'molchi loyihaning egasi va uni bajaruvchilar. Qanaqa ko'rinishda, qanaqa talablar bilan va qanaqa amalga oshiriladi, oldindan bir kelishib, qanaqadir qonun-qoida asosida boshlaydi. Scrum yoki mana bu startup loyihalarda iste'molchilar ham, loyihaning ishtirokchilari ham, masalan, o'sha komandaning o'zi sifatida birinchi bo'lib foydalanib, ishlatib ko'rib, uni amalga oshirishadi. IT loyihalarda bitta shunaqa bir muhim omil bor, muhim faktor. Bu o'sha rus tilida zainteresovanniy stороны deyiladi. O'zbekchalarda manfaatdor tomonlar degani. Manfaatdor tomonlar bu loyihani muvaffaqiyatli bo'lishida eng katta rol o'ynaydigan faktorlardan hisoblanadi. Manfaatdor tomonlar. Manfaatdor tomonlar ikki guruhga bo'linadi. Bular ichki va tashqi. Ichki manfaatdor tomonlarning ichki guruhi bu jamoaning o'zi asosan. O'sha ish bilan shug'ullanayotgan, o'sha faoliyat yuritayotgan kompaniya bo'ladimi yoki bir guruh jamoa bo'ladimi, ularning o'zi. Tashqi tomon bu foydalanuvchilar, zakazchik bo'lishi mumkin. Yoki umuman bu loyihaga aloqador bo'lgan, bu loyihadan qanaqadir bir manfaat, qanaqadir vigida ko'radigan tomon bo'ladi.
Har qanaqa bir loyihani olib ko'radigan bo'lsak, bu loyihani o'zini manfaatdor tomonlarini ajratib, bu manfaatdor tomonlarni, o'sha manfaatlarini, ularning vigidalarini agar o'ylamasdan, ularga mos kelmaydigan funksionallarni chiqarishni boshlansa, bu loyiha o'zidan o'zi foydalanuvchanligi kamayib boradi. Va bozorda konkurentlikligini, raqobatbardoshligini yo'qotadi. O'shaning uchun har doim manfaatdor tomonlarni o'sha vigidalari, ularni ценностьlar, biznes ценностьlari hisobga olinish kerak va hurmat qilinish kerak. O'shaning uchun IT loyihalarda manfaatdor tomonlar bilan ishlash juda ham muhim. Umuman boshqa bizneslarda ham muhim, lekin IT da usiz loyiha hech qachon yurmaydi. Endi manfaatdor tomonlarni biz ichki va tashqi ularga ta'sir ko'rsatadigan bo'ldik. Yana bitta momenti bor. Bu pozitiv va negativ deb turib ajratiladi. İçki ve taşkıdan taşkarı pozitif, negatif bir acatılışıya sebep loyiha amalga oshishi uchun qaysidir bir guruh manfaatdor tomonlar loyihani amalga oshishiga yordam beradi. Qo'shimcha informatsiya berishi mumkin yoki qanaqadir sharoit yaratib berishi mumkin yoki bu loyihani amalga oshishida astoydil ish mehnat qilishi mumkin. Negatif tomon bu ular uchun loyihani ishga tushishi ularga umuman qiziq emas. Ular bu loyihani ishga tushmasligi yoki sekinlashishiga maksimum harakat qilishadi. Nima uchun? Chunki ularni biznes sensiga bu loyihani qadriyatlari sensda mos kelmaydi. O'shanda nima qilish kerak? Mana startup loyiha ishga tushish kerak. Lekin kimlardir yoki qaysidir bir jamoa, qaysidir bir muhit a'zolari bunga qarshilik ko'rsatadi. Birinchi navbatda loyiha menejeri loyiha rahbari bu narsani o'rganib, loyiha ishga tushishidan oldin shu kabi manfaatdor tomonlarni va ularni ценностьlarini hisobga olib chiqqan bo'lish kerak bo'ladi. Va bu ishni loyihani yopilish etapi yoki nima deydi, relizga chiqarish yoki biznesga aylanish etapigacha har doim buni ustida ishlash kerak bo'ladi. Do'st, negativ tomonlar bilan ishlab, ularda paydo bo'lishi mumkin bo'lgan risklarni har doim ular risklarni boshqarish bu loyiha rahbarini bir asosiy vazifalaridan hisoblanadi va u juda ham muhim. Nima qilinadi? Loyiha o'sha uspeshni muvaffaqiyatli amalga oshishi uchun negativ manfaat negativ fikrda bo'lgan manfaatdor tomonlar bilan ularni biznes ценностьlari o'rganiladi. To'g'ri, uni o'sha qadriyatlarni o'rganib, ularga alternativ rejimlar taqdim qilish kerak. Bizning loyihamiz zainteresovan tomonlar uchun, manfaatdor tomonlar uchun kerakli bo'lgan ularni hozirgi qadriyatlarini o'rnini bosuvchi yoki ularga undan ham yaxshiroq bir yechim beruvchi alternativ yechimlarni taklif qilishimiz kerak. O'shanda negativ tomonlarning soni kamayib, pozitiv tomonlarning soni oshishni boshlaydi. Har doim o'sha balans berib turish kerak bo'ladi. Biz ularga berayotgan narsamiz har doim o'zini ertaga oqlashi kerak bo'ladi. Agar o'zini oqlamaydigan darajada chiqib kelayotgan bo'lsa, demak bu narsani biz ertaga bizani biznesimiz o'sha o'zini monetizatsiyasini bera olmay qoladigan bo'lsa, bu loyiha kelajakda yana katta risk bor, o'zini oqlamasligi mumkin. Shuning uchun manfaatdor tomonlar loyihalarda juda ham katta rol o'ynaydi. Endi IT loyihalarda o'sha rollar deyiladi. Har bitta ishtirokchini, har bitta jamoani a'zosini o'zini vazifalari bo'ladi. Bu vazifalari startup loyiha hisobida qaraydigan bo'lsak, jamoani ichida o'zini vazifalari, javobgarligi imkoniyatlari bo'lishi mumkin, palamochi deyiladi. Ular o'z navbatida yetarli va o'zini normasida bo'lishi kerak. Agar javobgarlik yuqori darajada bo'lib, nima deydi, palamochi yetishmaydigan darajada bo'lsa, bu loyihada kerakli bo'lgan natijani ololmasligimiz mumkin. Shuning uchun vaqt chegaralangan va byudjet chegaralangan vaqtda
bu narsalarni juda ham o'zining ta'siri katta bo'ladi. Hozir umumiy gaplarni aytib o'tdik. Aslida har bitta startup, har bitta loyiha bu bir unikal proses hisoblanadi. Har bitta loyihani yoki startupni o'zini o'ziga bir mos bo'lgan qonun qoidalari bo'ladi. Bir loyiha ikkinchi loyihadan tubdan farq qiladi. Qaysidir bir qismlari bir-biriga mos yoki o'xshash bo'lishi mumkin, lekin o'zining kriteriyalari, o'zining normalari, o'zining normativlari bo'ladi. O'shaning uchun har bitta loyihaga individual yondashiladi. Individual ularni o'zining proseslari, qonun qoidalari va ularni o'sha o'zini mos bo'lgan manfaatdor tomonlari bilan ishlash strategiyasi qilib chiqiladi. Shundan keyin kerakli bo'lgan bizani o'zimizni strategiyamiz paydo bo'ladi. Kerak bo'lgan o'sha jamoamiz shakllanadi va bu jamoa loyihani bajarishda yuzaga keladigan konfliktlar, yuzaga kelishi mumkin bo'lgan o'sha yetishmovchiliklar bartaraf qilinadi. Konflikt deganda kim bilan kimdir chiqishmay qolish emas. Masalan, bir vaqtda o'zida ikkita ishni qilishga to'g'ri kelib qolsa, demak, vaqtga nisbatan konflikt paydo bo'ladi. Bir vaqtda ikki xil narsani sotib olish kerakdi, lekin bizda byudjet chegaralangan bo'lishi mumkin o'sha vaqtga, o'sha periodga. Siz finansiy tomondan, demak, konflikt paydo bo'lishi boshlaydi. O'shanaqa vaqtda prioritetlarni to'g'ri boshqarib, ma'lum bir darajadagi kompromisslarni topib loyihalar amalga oshirishda davom etiladi. Hamcha prezentatsiyamiz shu bilan tugabdi. Endi savollaringiz bo'lsa. Abduhamid aka, menda savollar juda ham ko'p. Prezentatsiya uchun juda ham rahmat. Men imkon boricha talabalarimizga, umuman kuzatuvchilarimizga qiziq bo'ladigan savollar berishga harakat qilaman. O'zimizni biznesga oid savollarni esa alohida gaplashsak bo'ladi. Hop, birinchi savol talabalarimiz uchun bir qiziq bo'ladigan savol, men o'zingizni shu vaqtga chaqirgan loyihalaringiz va hozirgi o'sha Genevis Innovation'dagi loyihalar haqida aytib bersangiz, u nima loyihalar, qanaqa muammolar yechadi, shular haqida menda hozir 10 ga yaqin savollar bor. Shu savollarni bir o'tsak, o'zi ko'pchilikka menimcha manfaatdor bo'ladi deb o'ylayman. Qisqacha Genevis Innovation haqida informatsiya berib o'tsam, kompaniya 2018 yil mart oyida tashkil topgan. Men bu kompaniyaga sentyabr oyida, 2018 yil sentyabr oyida o'tdim. Va biz jamoa tuzib, jamoalarimiz loyihalar bilan ishlashni boshladi. Endi bizani asosiy o'sha vaqtda bizga ish beruvchi, bizani loyihalar bilan ta'minlovchi, bizani hamkor kompaniyalarimizdan biri bu Uzcard kompaniyasi, Yagona umumiy respublika protsessing markazi. O'sha vaqtda o'zida bir 5 ga yaqin loyiha bor edi. Uzcard tomonidan qilinishi kerak bo'lgan, bizga topshirilgan zadachalar. Biz jamoalarni yig'ib, loyiha uchun ishlaydigan, loyihalarga kerak bo'ladigan resurslarni jalb qilish bilan ishni boshladik. 2018 yil oxiriga kelganda, adashmasam, 50 dan oshiq bizda razrabochi bor edi. O'sha sentyabr, avgust, sentyabr oylarida Genesisda razrabochilarning soni 10 tadan oshiqroq edi. Yil oxirigacha 50 ga yaqinlashdik. Loyihalarning soni o'sha bir 5 ta loyiha bilan boshlagan bo'lsak, yil oxiriga kelib loyihalarimizdan soni 10 dan oshdi. Keyin 2019 yil bizda aktivni rivojlanish fazasi bo'ldi. Bizani loyihalarning soni 76 tami 77 ta loyiha amalga oshirdi. Razrabochilarni bilasizlar, O'zbekistonda bozor dasturchilarni yetkazib berish, nafaqat dasturchilar, test qiladigan, ularga texnikaviy hujjatlar yozadiganlar, management bilan shug'ullanadigan kadrlarning soni juda ham tanqis bo'lganligi sababli bizda outsource sifatida ham olib turib ishlatgan loyihalarimiz ko'p bo'lgan. Lekin asosiy fokusimiz har doim bo'lgan ichki in-house resurslar bilan shug'ullanishdi. Loyihalarni amalga oshirishda hammasi ham uspeshni bo'lmagan.
uspeshni bo'lgan loyihalarimiz uspeshni bo'lmaganlarini o'zini o'rnini kompensatsiya qilib bergan. Xo'sh, qaysi bir loyihalarimiz bor? Uspeshni bo'lganidan o'sha unga ketgan xarajat, unga ketgan resurslarni kompensatsiya qilib berib turgan. O'shaning uchun biz bemalol qaysi bir loyihalarni boshlayotgan paytda qo'rqmasdan loyihalarni boshlashga bizda resursimiz bo'lgan, o'shaning uchun bizaga aytilgan manfaatdor bo'lgan tomonlardan kelib tushayotgan takliflar, ularga kerak bo'layotgan talab, ehtiyojlarni hisobga olgan holatda har doim loyihalarni o'zgartirganmiz, rivojlantirganmiz. Oramizda bizani kompaniyada ishlagan, ishlab ketgan mutaxassislar bor. Ulardan eslasa kerak, shunaqa holatlar bo'lganki, o'tgan haftada qilingan zadacha o'tgan hafta davomida qilib, relizga chiqmasdan turib, uje kerak bo'lmagan holatlar bo'lib qolgan. Uje o'zgartirishga to'g'ri kelib qolgan holatlar bo'lgan. Bunaqa paytda biz shu jamoalarga to'g'ri informatsiyani, to'g'ri lazerni fokus degan narsa bor. To'g'ri yo'naltirib agar informatsiya berib turilsa, o'sha vaqtda jamoa bu narsani to'g'ri qabul qilib, to'g'ri rivojlanishda davom etadi. 2020-yil hamma biladi, oson yil bo'lgani yo'q. Biz bu yilda ham to'xtamadik rivojlantirishda va 2021-yilni boshlanish holatida bizda 120 taga yaqin loyiha bilan polkalarimizni to'ldirgan edik. Bizda hozirgi vaqtda shu 150 ga yaqin loyihamiz bor hozir ayni vaqtda. Asosiy qismi bizda birinchi loyihani in-house qilamiz, o'zimiz uchun mo'ljallab turib qilamiz, o'zimiz foydalanamiz. O'zimiz foydalanib bo'lganimizdan keyin birinchi partnyorlarimizga beramiz. Bundan tashqari keyin outsourcega tashqariga sotishni boshlaymiz. Lekin ayrim bir loyihalar borki, bu bizda ishlatish, o'zimizda ishlatish imkoniyati yo'q. U qaysidir bir zakazchiga, qaysidir bir iste'molchiga mo'ljallab turib qilingan loyihalar bo'lishi mumkin. Nafaqat O'zbekistonning ichida, balki O'zbekistondan tashqarida bo'lgan zakazchilar bilan ham ishlaymiz. Ular bilan ham kontraktlarimiz, shartnomalarimiz bor. Ayni vaqtda 4-tagacha xalqaro o'rindagi loyihalarimiz bor. Ular bilan ishlab kelyapmiz hozir. Bular Janubiy Koreya, Birlashgan Arab Amirliklari va Yevropadan davlat bor. O'sha davlatdan ishlaymiz. Avstriya degan ishlaymiz kerak. Nemislar. Ular bilan ishlab, ularga loyiha chiqarib berganmiz. Boya mana proyekt atrofida programmistlardan tashqari PMlar, testirovchilar, o'sha sistema analitiklar haqida gapirdingiz. O'zi sizning kompaniyangizda qaysi mutaxassislarga talab bor? Ya'ni shu mutaxassislar bo'lsa, men ishga olishga tayyor edim degan vakansiyalar bo'lsa, talabalarimizga qiziq bo'lar albatta. Juda yaxshi savol, rahmat. Bu har doim IT kompaniyada har doim resursga bo'lgan ehtiyoj o'sib turadi. O'zining balansini ushlab turish kerak. Ayni vaqtda bizda QA engineer deyiladi, testirovchilar, to'g'ri. Sifat tizimni, shu sifatini tekshirib, ularga zaključeniye beradigan mutaxassislar bo'ladi. Bular IT mutaxassislar hisoblanadi. Kerak joyda ular ham dastur yozishi mumkin, skriptlar yoziladi va kerakli darajadagi o'sha amaliyot amalga oshirish kerak bo'lgan narsalarni haqiqatdan shunaqa talab borni bajarilganligini tekshirib, ularga ustida ishlashadi. QA injenerlar bizga kerak. Bizga loyihalarni boshqarishda menejerlar deyiladi. Proyekt menejerlar bu hozir hamma joyda juda katta tanqislik bo'lib turibdi. Loyiha menejerlari kerak. Bizda o'sha agile bo'yicha, agile, scrum, adaptiv o'sha metodologiyalar bo'yicha ishlaydigan mutaxassislar kerak bo'ladi. Bu jamoani ichida o'sha moslashuvchan har xil talablar o'zgarib, noaniq muhit bo'lib turgan vaqtda o'shanga loyihani yo'naltirib, moslashtirib tura oladigan menejerlar kerak bo'ladi. Mana shular. Dasturchilar endi buni aytib o'tish ham shart emas. Menimcha dasturchilar har doim hamma vaqt kerak. Bizning asosiy stekimiz bu Java va .NET hisoblanadi. Undan tashqari bizda PHP,
Node.js, C++ yo'nalishlarda stacklarimiz bor. Ulardagi razrabochilar bizga har doim aktual bo'ladi va ularni bizga agar nima deydi, o'sha sohalarda qiziqishi bor bo'lgan, bilimlari yetarli darajada bo'lgan mutaxassisi borsa biz har doim xursand bo'lamiz. Loyihalarimiz har doim o'sib boradi. Qaysi bir loyihalarda masalan oldinroq 1 yil, 2 yil oldin qilingan loyihalarimiz bo'lsa, ularni biz update qilamiz. Biz optimizatsiya qilinadi proseslar, ular qo'shimcha funksionallar qo'shib boriladi. O'shaning uchun eski turgan loyihalarimiz ham har doim ularni ustida ishlab turamiz. O'zbekistonda biz o'zimizdagi nima deydi, loyihalardan tashqari boshqa vedomstvolar bilan, vazirliklar bilan ham ishlaymiz, ularga ham bir qancha loyihalar qilganmiz. Bulardan bittasi o'sha soliq qo'mitasiga qilingan o'sha soliqlarni yig'ish tizimi bor. Hozir inspektorlarga berilgan, inspektorlar tomonidan ishlatiladigan. Bu o'sha kimda soliqdan qarzdorligi bo'lsa, o'sha to'lov terminalini o'zida o'sha odamni ma'lumotlarini nima deydi, ko'rsatib beradi, inspektor uchun qulaylik yaratib beradi. Xuddi shunaqa tizim boshqa kommunal to'lovlarga ham hozir joriy qilinyapti, ularda ham bor. Xuddi shunaqa tizim shunga o'xshash, analog sifatida qilib berilgan. Oxirgi paytda juda ham bir o'zini aktualligini oshirib rivojlanishga borayotgan bitta tizimimiz bor. Bu o'sha Uzcard'da kart derjatilar deyiladi. Karta egalarini xabarnomalarini bir qulay tarzda yetkazib berish uchun bir Telegram'da bitta bot qilganmiz. Kart xabar degan bitta bot. Xabarlaringiz bo'lsa, ishlatib ko'rishingiz mumkin. Telegram orqali o'sha har bitta xabaringiz, monitoringingizni o'sha yerda ko'rishingiz mumkin. Qanaqadir qo'shimcha servislarni agar feedbacklar bilan bizga berilishi boshlansa, ular qo'shib beriladi bizga tomonidan. U bizani oxirgi paytda rivojlanayotgan loyihalarimizdan hisoblanadi. Undan tashqari ayni vaqtda hozir ketayotgan bir loyihalar bor. Ular o'sha banklarga, to'lov tizimlariga berilayotgan har xil shluzlarimiz bor. Bu o'sha kim o'sha fintech kompaniya ochaman, qanaqadir startup proyektim bor deyiladigan bo'lsa, ularga berilayotgan bizani o'sha shluzlarimiz bor. Uzcard tomonidan taqdim qilinadi. O'sha shluzga masalan ularni o'zini fintech rejenerlarini joriy qilishlari mumkin. Menda savollar juda ham ko'p. Qolgan talabalarimizga bo'lsa, kimda qanaqa savollar bor? Assalomu alaykum, hurmat. Men savolim, siz aytdingiz boshida men kompaniya yangiligida ishga kiraman dedingiz, to'g'rimi? Genesis Innovation. Yangi bo'lib turib, sizlar qanaqa qilib Uzcard bilan 5 ta proyektga ega bo'lgansizlar? Yangi kompaniya bo'lib turib, qanaqa qilib 5 ta shartnomaga ega bo'lgansizlar? Boshlanishiga ham. Chunki yangi kompaniyalar bozorga kirib kelish ancha qiyinroq-ku, ularga ishonch yo'q. Masalan, chunki ular hali sinalmagan. Qanaqa qilib sizlar bitirdi 5 ta proyektga shartnomaga ega bo'lgansizlar? Yaxshi savol, rahmat. O'zi bitta kompaniyani o'zini profili bo'ladi. Har bitta kompaniyada o'zini bir yo'nalishi, ya'ni o'zini bir faoliyat turi bo'ladi. Uzcard kompaniyasi bu processing bilan shug'ullanadigan kompaniya. Bu banklar bilan ishlaydi va ularga xizmat ko'rsatadi. Undan oldinroq bu kompaniyaga bir nechta kompaniyalar bo'lgan, IT rejenerlarni yetkazib bergan. O'sha vaqtda men 2018-yilda Uzcard kompaniyasida ishlardim. Uzcard kompaniyasida bu bir alohida bir kompaniya qilib, bu kompaniyada Uzcard uchun kerakli bo'lgan loyihalarni yetkazish va IT loyihalarga bo'lgan Uzcardni zavisimligini kamaytirish maqsadida bu Genesis Innovation kompaniyasi ochilgan o'sha paytda. O'sha vaqtda shunaqa to'g'ri kelganki, bir-biriga yordam beradigan, bir-birini har xil loyihalar bilan qo'llab-quvvatlab, bir-birini yetishtirib beradigan kompaniyalar tashkil qilingan. Biz katta holding bo'lsa, katta bir umbrella bo'ladigan bo'lsa, uni ostida bitta kompaniya bor, soft bilan shug'ullanadi. Ikkinchi kompaniya bor, deylik masalan, remont bilan shug'ullanadi. Uchinchi kompaniya bo'lishi mumkin, misol uchun ular
qanaqadir marketing yoki qaysidir bir sotsialni masalan napravleniyalar bilan shug'ullanadigan. O'shaning uchun har xil yo'nalishdagi kompaniyalar ochilgan. Bu o'sha Genesis Innovation bu IT rishinalarni O'zbekistonga, Uzcardga va boshqa O'zbekistondagi va O'zbekistondan tashqaridagi kompaniyalarga yetkazib beradigan kompaniya sifatida bu kompaniya ochilgan. Biz oldindan kompaniyani napravleniyasi aniq bo'lgan. Ideya shu IT rishinalarni yetkazib beradigan fabrika sifatida bo'lgan. Rahmat, tushunarli. Ikkinchi savolim boya so'radi ishchilar haqida. Misol uchun Java developerlar. Odatda ko'p ishxonalarda junior lavozimida dasturchilarni olish qiyin. Middle bilan seniorlarga talab katta. Sizlarning kompaniya juniorlarni oladimi? Yoki faqat middle man junior olmaslik sababi nimaga? Shunaqa savolga javob berasizmi? Rahmat. Hammamiz ham, hamma senior ham, hamma o'sha arxitektorlar ham qachondir o'zini vaqtida junior bo'lgan. Bu hammadan o'tadigan bir bosqich hisoblanadi. Biz juniorlarni olamiz. Qachon? Qanaqa sharoitda? Albatta suhbat bo'ladi. Suhbat natijasiga ko'ra juniorni fundamental bilimlarini yetarliligiga qarab, agar biz bu juniorda fundamental bilimi yetarli darajada bo'lsa, to'g'ri bor bo'lsa va qisqa vaqt ichida bizga o'sha sklad nima deydi, berayotgan bizani resursimizga, berayotgan bizani energiyamiz, to'g'ri vaqtimiz o'zini oqlaydigan bo'lsa, o'zini atsenka mexanizmi bor, o'zini baholash mexanizmi bor, o'shanda junior olinadi. To'g'ri emasmi? Uzr, oxirgi savolim. Kompaniyaga ishga kirayotganda universitet diplomi bo'lish zarurmi yoki zarurmasmi? Yo'q. Kerak emas. Dasturchilikni nisbatan so'rayapman. Bizaga ishga kirayotgan vaqtda o'sha maktabni bitirgan yoki kollejni bitirgan bo'lsa yetarli. O'qiyotgan bolalarni olmaymiz, nima deydi? O'qiyotgan deganda 18 yoshgacha yetmagan bolalarni, voyaga yetmagan bolalarni olamiz. Lekin qanaqadir qiziqroq bo'lgan o'zining ideyalari, startaplari bo'lsa, kelib bizga masalan qiziqib, o'sha ideyalarini tak stajyor sifatida muhitni bilan tanishib ishlab yurishi mumkin. Masalan, qanaqadir zo'r ideyasi bo'lsa yoki qanaqasi bo'lsa, biz o'shanga nima deydi, kompensatsiya qilib beramiz uni, o'sha ideyasini, o'sha fikrini biz bilan o'tirishgani uchun bizga o'sha foyda olib kelayotgan bo'lsa, o'sha olib kelayotgan foydasidan masalan biz kompensatsiya qilib beramiz, biz qanaqadir motivirt qilamiz ularni. Maktabni bitirgan, oliy o'quv yurtini bitirmagan yoki kira olmagan bo'lsa ham biz ishga olamiz. Bizada 20-30 tagacha yaqin oliy o'quv yurtini bitirmagan, lekin o'sha litseyni yoki kollejni bitirgan mutaxassislar hozirgacha ishlaydi, hozir ham bor. Biz uchun universitet diplomi muhim emas. Hozir. Sizga savol beraman. Assalomu alaykum. Qarang, hozir ana 5-10 yil oldin IT'ga kirib kelganlar, o'zi hozir yo'nalishini topib ketganda yaxshi natijalarga erishgan. Hop. Hozir IT ko'rinib turgan to'lqinda 5-10 yildan keyingi siz ko'rayotgan to'lqin qaysi biri? Qaysi bir yo'nalishda mana shunday IT'ga o'xshab trendga chiqa oladi? Rahmat. Men kutgandim savolni. Endi mayli, batafsilroq gapirsam hammaga qiziqmi yoki qisqaroq gapiraymi? Rahmat. Har doim qaysidir bir soha, qaysidir bir mutaxassislik trendda bo'ladi. Hammamiz bilamiz. Qachonlardir tabiblik trendda bo'lgan. Nima uchun? Chunki kasalliklar bo'lgan, urushlar bo'lganda tabiblarga ehtiyoj katta bo'lgan. Kuchli davlatlar bu holatda nima ish qilgan? Ular o'sha tabiblarni o'qitadigan maktablar ochgan. Tabiblarni yetishtirib chiqaradigan yo'nalishlarni nima deydi, kompaniyalar tashkil qilgan o'sha paytda. Bu o'rta asrlardadir balki undan ham oldin. Demak, tabiblar yetishib chiqishni boshlagan. Kuchli davlatlar, kuchli tabiblari bor. Zaharlanishlab chiqargan tabiblar,
dorilarni ishlab chiqargan tabiblar. To'g'rimi? To'g'ri. Demak, kuchli davlatlar uchun har doim trendda bo'lgan mutaxassislarni yetishtirib chiqarish ular uchun aktual bo'lgan. Asosiy bir zadachalardan bo'lgan. Keyinroq, masalan, ustalar, injenerlar bastrebuni bo'ldi. To'g'ri, ularga bo'lgan talablar oshdi-da, kuchli davlatlar ularni yetishtirib chiqarishni boshladi. O'rta asrlarga kelib, bilasizmi, buyuk geografik kashfiyotlar eshitgan bo'lsa kerak, ha? Kemasozlik rivojlandi. Demak, kimlar bo'lgan? Dengizchilar trendda bo'lib qoldi. Kemasozlar trendda bo'ldi. Qachondir keldi, yuristlar trendga chiqdi. Iqtisodchilar, to'g'rimi? Mana hozir ayni vaqtda axborot texnologiyalari sohasida ishlayotgan xodimlar trendda. Kuchli davlatlar o'zini butun bir faoliyatini, davlatdagi har birta bir faoliyatni avtomatlashtirishga harakat qildi. Qancha ko'p avtomatlashsa, shuncha prozrachlik bo'ladi, shuncha shaffoflik bo'ladi va shuncha davlat yana ham yaxshiroq rivojlanadi. Davlat uchun keladigan o'g'irlik kamayadi, qanchada ishchi kuchlari masalan yengillashtiriladi. Mashinaning intellektida anaqa iskussiyaning intellekt sun'iy ong, ya? Sun'iy ong masalan hozir rivojlanish etapida turibdi. Endi aniq bilmayman 5-10 yildan keyin nima bo'lishini. Lekin taxminlar bor bir nechta. Bu taxminlar qanaqa? Sun'iy ong hozir rivojlanishni boshladi. O'sha bu tarixga aylanishni boshladi. Sun'iy ong o'sha hamma joyga kirib keldi. Telefonda gaplashamiz, mobil telefondan foydalanamiz. Sun'iy ong marketing bilan shug'ullanishni boshlagan. Sun'iy ong sotish bilan shug'ullanishni boshlagan. Sun'iy ong bizga nima kerakligini analiz qilib, big datalardan foydalangan holatda bizga taklif qilishni boshlagan. Sun'iy ong eshitgan bo'lsangiz kerak, adashmasam Lexus mashina qaysidir bitta modellar mashinasini reklamasini reklamni roligini ishlab chiqdi. Eshitdingizlar? Demak, sun'iy ong ishlashni boshladi. Vaqt kelib, balki o'sha 5 yildan keyin, balki dasturchilarning ham qaysi qanchadir bir ishini o'sha sun'iy ong amalga oshirishni boshlashi mumkin. Ungacha bor bo'lgan, lekin bir qancha sohalar bor. O'qituvchilik, shifokorlik va yana bir qancha ishlarni mana bespilotli mashinalar chiqdi. O'zini haydovchilarga bor bo'lgan raqobatlashish boshladi sun'iy ong. Borib bu biza uni nima deydi? Oldindan taxmin qilishimiz mumkin. Xuddi shunaqa axborot texnologiyalarida faoliyat yuritayotgan, o'sha dasturchilik qilayotgan soha vakillariga ham sun'iy ong konkurentlik qilishi mumkin. To'g'rimi? Kelajakda nima soha qiziq bo'ladi? Qaysi sohaga talab kattaroq, ko'proq bo'ladi degan narsa? Yaqin 5-10 yil ichida axborot texnologiyalari sohasiga talab yana ham oshadi. Lekin kelajakda unga balki 10 yil kerakdir, balki 15 yil kerakdir. Sun'iy ong qila olmaydigan ishlar bor. Sun'iy ong bajara olmaydigan vazifalarni qila oladigan odamlarga talab oshadi. Sun'iy ong qila olmaydigan bitta hozirgi kunda aytilayotgan narsa bu orzu qilish. Sun'iy ong ishlash mexanizmi qanaqadir bilimlar bazasi bor, bilimlar bazasidan foydalangan holatda nimadir yechimni topadi. Lekin orzu degan narsa bazada bo'lmasligi mumkin. Bu aynan qanaqa turdagi orzuga bog'liq albatta. Bu fantaziya. Kelajakda yaqin 20 yil, 30 yil, qachondir balki biz o'sha davrni ko'ramiz. Fantaziyorlar o'sha eng kuchli sohaga aylanadi. Yoki hech qachon orzu qilishdan to'xtamaydigan, qanaqadir yangi narsalarni o'ylab topadigan odamlar yet bo'lgan talab oshadi. Hozirgi kunda bor shunaqa soha, bor shunaqa kasb, fantaziyorlar degan yo'nalish bor, bular qanaqadir kosmicheskiy, qanaqa fantastik kinolarni ko'rgan bo'lsangiz kerak. Qanaqadir narsalarni o'ylab topadi-da, mana shunaqa narsa deydi, bo'ladi, yoki mana shunaqa narsaga ehtiyoj bo'ladi deb ular oldindan o'ylashadi, oldindan fantaziya qilishadi. Sun'iy ong menimcha shu narsani qila olmaydi, o'sha sohaga talab bo'ladi, lekin bu talabgacha biz
balki pensiyaga chiqarmiza, balki kimdir bor, kimdir yo'q bo'ladi o'sha vaqtgacha. Lekin yaqin kelajakda IT sohaga bo'lgan ehtiyoj kamaymaydi. Shuni bitta endi aytib o'tish kerak hozir. IT muhit, IT jamoa bu faqat programmistlardan iborat emas. Faqat kod yozadigan, faqat qanaqadir sistemani ishga tushiradigan jamoadan iborat emas. Buning ichida avvalo boshlanishda sepot zanjiri boshlanishida bu ideyani olib initializatsiya deydi. Turkiyadagi nima bo'ladi? O'zbekchasiga nima so'zlasin? Boshlanish. Boshlanish jarayonida uni tartibga soladigan kimlar ertaga bu mahsulotdan foydalanadi, kimlar iste'molchi bo'ladi, kimlardan biz bu soha uchun, bu biznes uchun monetizatsiya olamiz, to'g'ri finansiy akupaymizga olamiz degan etaplari bordi. Endi bizda ayni vaqtda bu loyihani boshqarish, loyihani joriy qilish mexanizmi juda ham sust. Juda ham bir yetarli darajada mutaxassislar bo'lmaganligi sababli mana chet elda 3%, 5%, 7% gacha masalan o'sha startup loyihalarni uspeshligi kuzatiladi-da. Bu yerda raqobat juda ham kuchli. Bizda O'zbekistonda raqobat unaqa kuchli bo'lmaganligi uchun o'sha koeffitsient ko'proq aslida. Koeffitsient ko'proq. Lekin nimagadir o'sha mutaxassislarni to'g'ri bo'lgan mutaxassislarni o'sha joyda yetarli darajada o'zini jonkuyarligi bo'lmaganligi sababli yokida yetarli mutaxassislarni vaqtida jalb qila olmaganligi sababli loyihalarimiz omadsizlikka uchrashi mumkin. Agar jamoa yetarli darajada mutaxassislar bilan boyingan bo'lsa, har qanaqa startupni muvaffaqiyatli amalga oshirish mumkin. Aynan O'zbekistonda. Chunki O'zbekiston bozor hali juda ham talab katta, bozorda ehtiyoj juda ham ko'p. Buning uchun faqat to'g'ri yo'naltirilgan loyihalar kerak bo'ladi. To'g'ri yo'naltirilgan loyihalar bular jamoani ichida yetarli mutaxassislardan iborat bo'lishi kerak. Hozirgi vaqtda bir nechta katta nima deydi? Challenge'lar bo'lyapti. Bular masalan asosiy fokus o'sha razrabochilarni yetishtirib chiqarishga qaratilgan. Lekin men tavsiya qilardim Odilbek shu iloji bo'lsa testirovchilarni, menejerlarni, risk menejerlar bor. Ular bo'yicha axborot xavfsizligi bo'yicha bo'lgan mutaxassislarni ham yetishtirishda agar yo'lga qo'yilsa, juda ham yaxshi bo'lardi. Har bitta jamoa qilayotgan startaplari uspeshni bo'lishiga juda ham katta hissa qo'shgan bo'lardi. Rahmat. Yana bitta savolim, aynan IT biznesiga oid birorta kitob bormi tavsiya qilasiz? IT biznesiga oid birorta kitob. Kitob IT biznesiga bir boshlanishiga PayPal asoschisi yozgan bitta kitob bor edi. Zero to One adashmasam shunaqa nomlanadi. Shu kitobdan boshlasangiz, o'zib qolgani bir-biriga bo'ladi. O'zingizni fokusingizni topasiz o'shanda. IT biznesi bu juda katta hozirgi paytda soha hisoblanadi. Siz o'zingizga kerakli bo'lgan bitta sohani o'sha yo'nalishda agar kuchli mutaxassisga aylanishni boshlasangiz, sizga ko'proq foydasi degan. Chunki hozir IT shunaqangi katta, tasavvur qilib bo'lmaydigan darajadagi tezlik bilan harakatlanyapti. Bir kengroq sohani o'rganish ilojsiz bo'lib qolgan hozir. Shuning uchun siz o'sha texnologiyalarni yaratish bo'yicha bir o'zining fikrlarini yozib o'tgan, bir qancha primerlar keltirib o'tgan, bir ko'rib chiqsangiz, adashmasam yaqinda chiqdi bu kitob. Ko'p bo'lgan. Ha. Shuning Zero to One. 0 dan 1 gacha degan. Nima degan bilasiz-a? Qisqacha informatsiya berib o'tishim mumkin bu kitob haqida. Nima degan? Bor biznes bor. Hozir IT da biznes degan so'zni ishlatdi. Bu kimdir yaratgan narsani davom ettirib biznes qilish, to'g'ri. Pul keltiradigan instrument yaratish. Bu bo'yicha Xitoy masalan oladigan bo'lsa, Xitoy juda ham bir yaqqol namuna bo'ladi. Xitoy bir yangi narsani yaratish bilan shug'ullanmaydi ko'pincha. Xitoy bor bo'lgan kimdir yaratgan narsani
katta miqdorda ishlab chiqarish bilan va o'sha yetkazib berish bilan shug'ullanadi. Agar o'sha texnologiya degan so'zga bir aniqlik kiritadigan bo'lsak, bu texnologiya o'sha 0 dan 1 qiz, to'g'ri, yo'q narsadan nimadir narsani yaratishga olib keldi. Ixtirochilik degan narsada, to'g'ri, rinokka, bozorga nimadir kerak, biz o'sha narsani yaratamiz. IT mutaxassislari, axborot texnologiyasi sohasidagi mutaxassislar o'sha deyarli hammasi yaratish bilan shug'ullanadi. Agar uni monetizatsiyasiga olib keladigan bo'lsak, IT mutaxassislari biznes bilan shug'ullanishi juda ham qiyin, chunki ular yaratuvchi odamlar. Asosiy qismi bular xuddi nimaydi, ixtiro, ijodkorlar bular. Ular biznes bilan shug'ullanadigan o'rinda ishlasha olmaydi deb aytsak ham bo'ladi. Nima uchun? Chunki ularning fikri, xayoli faqat o'sha nimadir narsa yaratish bilan band bo'ladi-da. Uni biznesga aylantirish uchun o'zining mutaxassislari bor. IT da biznes degan mutaxassis ochilganiga ko'p bo'lgani yo'q. Ular o'sha kimdir razrabovchi yoki qaysidir bitta mutaxassis o'sha axborot texnologiya sohasida nimadir narsani yaratgan bo'lsa, o'shani biznesga olib chiqib, masalan 10 karra, 100 karra, 1000 karra ko'proq foyda olib keladigan soha hisoblanadi. Masalan, kimdir nimadir narsa yaratgan vaqtda uni patentini olsa, o'sha yaratgan odamlar, o'sha biznes qilgan odamlar u patent egasi keyin o'sha kerakli bo'lgan pulini to'lashadi. O'shaning uchun chet elda ixtirochilarni yaratgan narsasi o'sha agar dasturchi deb oladigan bo'lsak, dasturchi ham qanaqadir bitta modul biblioteka yaratib turib, masalan, patentini olib yoki bo'lsa o'sha kerakli bo'lgan o'sha ruxsatlarni olib turib, ro'yxatdan o'tkazib qo'ysa, o'shani sotib olgan yoki undan foydalanayotganlar o'shanga pulini to'lash evaziga yaxshigina daromad topishadi. Rahmat. Keyin yana bitta savolim bor edi. Birinchi proyektda qanaqa qilib olsa bo'ladi? Kimlarga aloqaga chiqish kerak? Endi birinchi loyiha degani bu sal boshqacharoq bir aniq hisoblanadi. Aniqlik kiritish kerak. Pulli loyihami yoki pulsizmi? Pulli loyiha. Pulli loyihani olishdan oldin yaxshiroq bo'lardi bir necha marta volontyor sifatida qatnash, loyihalarga qatnashib ko'rish kerak bo'ladi. Siz hozir jamoat sifatida aytyapsizmi yoki shaxsiy o'zingizni anaqa nima deydi, yoki individual shaxs sifatida aytyapsizmi? Endi rahmat. Juda ham yaxshi savol ko'tardingiz. Boya prezentatsiya boshlanganda aytib o'tmoqchi edim. Yodimda ko'tarilibdi. Siz ismingiz nima edi? Abduhamid. Qanday chekamiz? Hech qachon junior bo'lib turib startup ochishga bormang. Qatroq aytdim shu gapni. Hech qachon junior sifatida startup loyihaga bormang. Hech qachon. Nima uchun? Startup bu qanaqadir cheklangan imkoniyatli loyiha. Uni amalga oshish koeffitsiyenti juda ham past. Tushundira olaman? Biz 10 ta loyihadan bitta yoki ikkitasi uspeshni bo'lishi mumkin. Siz qaysidir biriga borishingizni o'zingiz bilmaysiz. Siz borgan loyiha o'sha bir chegaralangan kichkina bir jamoa bilan chambarchas bog'liq bo'ladi. To'g'ri, jamoada juniorlar ko'paygan sari jamoani o'sha loyihani muvaffaqiyatga erishishi koeffitsient kamayishi boshlaydi. Junior tajribasi kamligi, vaqtida qaysidir rejalarni qila olmasligi yoki qaysidir bir amalga oshirayotgan loyihani noto'g'ri rejalashtirib amalga oshirib qo'yish natijasida butun bir loyihaga katta risk olib keladi. Siz junior bo'lsangiz, birinchi navbatda tajriba orttirishingiz kerak. 1 yilda, 2 yilda o'zingizga mustaqil ravishda nimadir ishni qila oladigan darajada bilimga, ko'nikmaga ega bo'lgan vaqtingizda startupga o'tishingiz mumkin. Startupga o'tadiganlar, startup bilasiz nima degan? Bitta qanaqadir investor masalan qachonda pul tikadi, to'g'rimi? O'zining fazalari bor. Qaysidir fazasida investorga masalan chiqiladi. Investor pul tikishni boshlaydi. Investor pul tikayotgan vaqtda birinchi qaraydigan narsa nima? Jamoa. Rahmat. Jamoa. Agar jamoada kuchli mutaxassislar shu vaqtgacha o'zini qanaqadir o'sha feedbacklari bor bo'lgan jamoa bo'lsa yoki mutaxassislar ko'p bo'lsa, investor o'ylanmasdan pul tikadi. Investor u narsani o'ylab, risklarni o'zi risk avtomatik kamayadi-da. Agar junior
tajribaga ega bo'lmasdan qanaqadir loyihani boshlayman desa, juda ham katta ehtimoliyat bilan muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Bir marta, ikki marta bu narsa takrorlanadigan bo'lsa, sizni IT-dagi anaqa qiziqishlaringiz so'nishi boshlaydi. Boshida bor bo'lgan skorostingiz, boshidagi motivatsiyangiz yo'qoladi. Motivatsiya yo'qolishi bu yana kimga zarar? O'sha jamoaga, o'sha odamning o'ziga. O'shaning uchun tavsiya qilardim, birinchi siz loyiha olishdan oldin qaysidir bir ishxonada, qaysidir bir jamoada borib ish o'rganishingiz kerak bo'ladi. Agar siz haqiqatdan kuchli bo'lsangiz ham, o'sha kuchingizni, o'sha bilimingizni qaysidir bir loyihada, qaysidir bir bor bo'lgan kompaniyada tekshirib ko'ring. Bu hech qachon sizga zarar bermaydi. 1 yil, 2 yil. Boshida borishingiz mumkin, stajyor bo'lib borishingiz mumkin. Boshida ispitatni srokka borishingiz mumkin. Kerak bo'lsa, pul to'lab qatnashishingiz mumkin. Siz o'zingizni, kuchingizni ko'rsatganingizdan keyin siz o'sha startupga yoki o'sha loyihalarni olishga borishingiz mumkin bo'ladi. Loyiha olish degani agar finansiya o'sha pul to'lanadigan loyiha bo'ladigan bo'lsa, odatda konkurs o'tkaziladi. Konkurs o'tkazilayotgan vaqtda sizni jamoangiz o'zini nima deydi, o'sha pluslari bilan o'zini imkoniyatlari bilan o'sha loyihani olishga tayyorligini ko'rsata bilish kerak. Yoki loyihani endi biz O'zbekistonda yashayapmiz hammamiz. Loyihani ichida o'sha manfaatdor bo'lgan tomonlarni vakillari bo'lish kerak bo'ladi. Endi ochiqchasiga qilib aytayapman. Siz bitta loyiha qilmoqchimisiz? Loyihangizga bitta manfaatdor tomonni odamni qo'shasiz. O'shanda siz loyihani olasiz. Lekin ertaga fail bo'lsa, keyin boshqa hech kim sizga ishonmay qo'yadi. O'shaning uchun tajribangiz bo'lib, yo o'sha pluslaringiz bilan olasiz, yoki manfaatdor tomonga kimnidir qo'shishingizga to'g'ri keladi. Eng anaqa optimal yo'llari shu ikkalasidan bitta, ikkalasi. Assalomu alaykum. Avvalambor vaqt ajratib kelganingiz uchun rahmat aytaman. Savolim ishga kirish bo'yicha edi. Boya aytdingiz, o'qish paytida ishga olmaymiz dedingiz. O'qiyotgan bo'lsa, 18 yoshdan kichkina bo'lsa. Agar oliy o'quv yurtida o'qiyotgan bo'lsa, yarim stavkaga endi u shunga sharoit shunaqaga to'g'rib qoladi. Shu paytda qanaqa talablar qo'yasiz yoki boshqa korxona qanday talab qo'yadi? Shu so'ramoqchi. Rahmat. Rahmat. Bizda juda ham gipki qaraymiz. Ish vaqti degan narsa bor. Endi harakat qilamiz asosan o'sha hamma uchun ma'qul bo'lgan rejimga tushishga. Lekin agar student bo'lsa va qo'yilayotgan talab, qo'yilayotgan, so'ralayotgan resursni vaqtida berib, jamoa bilan kelishgan holatda vaqtida o'sha rezultatni ko'rsatib berayotgan bo'lsa, produktivingiz bo'lsa, biz olamiz ishga. Biz universitetda o'qiyotgan bo'lsa ham, masalan, olamiz. Shu paytgacha bir qancha studentlar bizda o'qib, bizda o'qiyotgan vaqtda o'qishni bitirib, hozirgacha masalan bizda ishlab kelyapti, bor. Ishlayotgan xodimlarni bir qanchasi magistraturada o'qiydi, parallel ham ishlaydi, yarim stavka ham o'sha magistraturasida o'qiydi, kontrakt bo'lsa kontraktini to'laydi, oilali bo'lsa oilasini shu boquvchi hisoblanadi. Bunda muammo yo'q. Hozir. Assalomu alaykum, mening ismim Nodir. Savolim shundan iboratki, hozir kimdir diplom haqida gapirdi, kerak emas yoki inch haqida gapirdi. Hozir yana ham ana savollarni nima deydi? Qoldirmaslik maqsadida bir savol bermoqchimanki, misol uchun bugungi kunda boy aytib o'tganingizdek, tajriba orttirish kerak deb aytdingiz ko'p bora. Hozirgi kunda ma'lum bir joylarga suhbatlardan borgandan keyin shunaqa bir qarashlar haqiqatda realligi ma'lum bo'ldiki, junior ko'pchiligi kerak emas, chunki uning tajribasi yo'q. Lekin tajriba ottiraman desa, qatidir ottira olmayapti. Misol shunaqa real voqea bo'ldi, shunaqa holatlar bo'ldiki, aynan Genesis Innovation kompaniyasida stajirovka o'tish yoki shu bilan bog'liq bo'lgan ishlar yoki juniorga yaratib berilgan sharoitlar qanaqa, shular haqida bir gapirib o'tsangiz, sizda shunaqa stajirovka o'tish imkoniyatlari mavjudmi yoki shu haqida aytib o'tsangiz umuman olganda. Rahmat savol uchun. Bizda stajirovka o'tish imkoniyati mavjud.
Fakat stajirovkadan oldin suhbat bo'ladi. Suhbatda bize mutaxassisni, bizga kelayotgan kandidatni fundamental bilimlarini bilishimiz baholaymiz. Fundamental bilimlarni, fundamental ko'rsatkichlarni uchun normasini bajaradigan shu bilimlari bo'lsa, biz olamiz. Stajirovkaga olamiz. O'z stajirovkani muddati bor, o'sha vaqtda kelishiladi stajirovkani muddati. Kim uchundir 2 oy berilishi mumkin. Kim uchundir masalan 3 oy. Ishiga qarab, qiziqishlariga qarab yoki bizadagi o'sha loyihaga qarab qaysi bir loyihaga biriktiriladi stajyorlar. Kelib o'sha loyiha doirasida indey qilinadi. Soglashenie, razglashenie degan narsa bor. Nima deydi? Konvensiyans bo'yicha. O'shandan keyin ishni boshlaydi. Qanchadir vaqtdan keyin biz u ko'rsak potensialni, ha, demak bu ishlab ish tortib ketyapti degan informatsiya bo'lsa, o'sha loyihani rahbari, o'sha jamoa haqiqatdan o'sha juniorni stajirovka vaqtida o'zini yaxshi ishlayotganini, qo'lidan masalan rezultat ko'rsatib berayotgan, ish kelayotganligini ko'rsatsa, biz albatta qilayotgan ishini kompensatsiya qilish uchun biz uni ishga olamiz. To'g'ri, oyliklik ishga o'tadi. Lekin o'sha stajirovka muddatida rezultat ko'rsata olmasa yoki ularni nima deydi, qanaqadir muammolar tufayli aytilgan vaqtda aytilgan surokda berilayotgan topshiriqlarni bajarmayotgan bo'lsa, biz stajirovkani to'xtatishga majbur bo'lamiz. Bunisi ham bor. Bizda har bitta jamoada, har bitta loyihada team leader degan tushuncha bor. Team leader bu senior yoki o'sha liderlik qobiliyati bor bo'lgan middle plus mutaxassis hisoblanadi. Ular o'sha kelayotgan juniorlar bilan bevosita ishlaydi. I o'sha proyektning ofisi ochganmiz. Biz hozir proyektning ofisida proyekt menejerlar o'sha har bitta jamoadagi bor bo'lgan muhitni, bor bo'lgan a'zolarni hammasini kimni qanaqa ishlay oladi, kimga nima zadacha berish mumkin, kimdan masalan qanaqa muammolar duch kelganda qanaqa yechish kerak, oldindan o'shalar bilan ishlab ularni imkoniyatlarini hisobga olgan holatda loyihalarni boshqarish bo'yicha ishlashadi. Yana savolim shundan iboratki, boya shu yilda davomida aytib o'tdingizki, misol uchun aytib sanab o'tdingiz, 70 dan ortiq yoki 1 yildan ortiq loyihalar mavjud bor dedingiz o'tgan yillar davomida, bugungi kunda. Shundan savol iboratki, sizni kompaniyangizga, misol uchun Genesis Innovation kompaniyasiga borgan junior dasturchi rivojlanishi uchun demak hamma sharoitlar bor, sharoitlar yaratilgan. Aytmoqchi bo'lganim, kompaniyada rivojlanish muhiti mavjudmi? Aynan karyera qilish uchun yoki shunday kompaniyalar bor, kichik soha bo'yicha qotib qolgan. Ya'ni ma'lum bir yo'nalishdan chiqishmaydi, shu ma'noda aytmoqchimanda. Bizda hozir bizda bir necha kishi tajriba yurgan bu yerda. Hozir Odilbek bor edi. Ancha chiqib tashqariga. Управление разработки деген бар. Бұл разработка басқармасы, то есть дастурларды жаратыш басқармасы дейлады. Карен Рос қанақа. Джуниор келген уақытта іші өрганады. Іші өрганып тұрып, ішлеш процесслерін түшініп, іші өрганышы бастағаннан кейін қаншадыр уақыттан кейін өзі мысалы мұстақил дастур жазып, дастурды қайтарып, продуктты жетіштіруде қатынасып бастағаннан кейін o'sib-o'sib team leader darajasigacha borishi mumkin. O'ziga alohida bitta proyekt olib, o'sha proyektni rivojlantirish etapigacha o'tishi mumkin. Bu bitta faza, bitta boshqa, bitta vetka, bitta yo'nalish. Ikkinchi yo'nalish bu agar mutaxassis keldi, qanchadir vaqt ishladi, xoh u junior bo'lsin, xoh middle bo'lsin, unga boshqa bir soha yoqib qoldi. Deylik, unga testirovchi bo'lib kelgan mutaxassis unga dasturlash yoqib qoldi yoki unga menejment yo'nalish yoqib qoldi. U o'zini sohasini o'zgartirishi mumkin. Testirovchi test qilib yurdi, hamma sistemalar qanaqa ishlashini, sistemalardagi nuanslarni hammasini tushundi. Demak, unga ko'proq qiziq loyiha boshqaruvi bilan shug'ullanish. Demak, u yo'tomonga o'tishi mumkin. Yoki dasturlashga o'tishi mumkin, chunki u skript yozishlarini biladi. Qanchadir kodlay olishlarini biladi, yo'q o'tishi mumkin. Yana bitta vetkamiz bor, upravleniya, sopravojdeniya bor bizda, o'sha loyihalarimizni qo'llab-quvvatlash boshqarmasi. U boshqarmaga ishga kirgan xodimlar qanchadir vaqt ishlab,
tizimlarni boshqarib, ularni o'sha qo'llab-quvvatlash bilan shug'ullanib, yoki serveringa o'tishi mumkin, yoki de razrabotkaga o'tishi mumkin, yoki de proyekt menejmentga o'tishi mumkin. Bu sohada ham bizada rotatsiya degan tushunchamiz bor, to'g'ri, rotatsiya qilishlari mumkin. Yana savol bor? Yana bir savol bor edi. Mikrofon mendan ipaytdi, shuni bevora qoling. Boya sal tushuncha mavhum bo'lib qoldi, aynan men uchun shaxsan. Startup boshlovchilar uchun shuluzlarimiz mavjud deydiz. Shunaqa gap bo'ldi, adashmasam. Shu vaqtda algina ma'lumot bera olasizmi? Algina yoki to'liqroqmi? Sal mavhum bo'lib qoldi. Uzcard'da ochildi yaqinda. Fintech akseleratormidi, nima edi nomi? Fintech akselerator, ha? Maxim Gorki deb ofisimiz bor. Men kontaktimni olsangiz, keyin chiqsangiz, adresini beraman. Borib bemalol u yerdagi imkoniyatlar bilan tanishishingiz mumkin. Bizada shunaqa akselerator ochildi. Siz kimni biznes ideyasi bo'lsa, qanaqadir IT ideya bo'ladigan bo'lsa, borib o'sha IT ideyasi bo'yicha dars ishlash uchun nima narsalar kerakligini, qanaqa yo'nalishlarni olish mumkinligini borsa ma'lumotlar berishadi. Va o'sha joyda ideya bilan kelib, qanaqadir ish bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlarga biz o'sha shuluzlarni beryapmiz hozir. To'g'ri. Uzcard'ga bog'lanish uchun, Uzcard bilan ishlash uchun bor bo'lgan shuluzlarni pesochnistasi bor, to'g'ri, testivisi bor. Biz testivi bilan ishlab, nimadir rejinalarni biz yaratish bo'yicha ishlab ko'rsanglar bo'ladi. Keyin qanaqadir etapga kelgan vaqtda o'sha akselerator o'zini normativlarni bajargan vaqtingizda akselerator tomonidan o'sha shluzlar sizlarga taqdim qilinadi. Shunaqa reja bor. Mana shu Genesis Innovation kompaniyasida ishlaydigan dasturchilarni o'rtacha oyligi qancha? Juda yaxshi savol. Juda yaxshi va qiziq savol. Bizada oyliklar har xil rotatsiya qilinadi. To'g'ri, xodimlar uruyiniga qarab, ularni o'sha proyektda o'zini nima deydi? Ko'rsatishiga qarab chet eldagidan kam emas. Shunaqa desak ham bo'ladi. To'g'ri, boshlanishini aytadigan bo'lsa, adashmasam, eng kam oylik 1.5 million so'mida. Biz kelib, hali stajyor bo'lib turib keldida, oylikni anaqaga o'tadi-yu, bosqich o'sha paytda eng kam beradigan pulimiz 1.5 million so'm. Как stipendiya? Как stipendiya? 1.5 million so'm. Bizada haligi yarim stavka, bir stavka degan narsaga qaramaymiz. To'g'ri, yarim stavka ishlasa ham o'sha 1.5 million so'm olish mumkin. To'liq stavkada ishlab turgan odam o'zini yaxshi ko'rsatishni boshlasa, tajribadan aytaman. 2018-yilda bitta xodim kelgan bizaga. Kollejni bitirgan. Ish boshlagan vaqtda 1.5 million so'mda ish boshlagan. O'sha vaqtda ham adashmasam 1 yil ichida oyligini 8 million so'mgacha ko'targan. 1 yil ichida. Nechi barobar bo'ladi? Nima xodim o'ziga bog'liq. Oyliklar har 3 oyda ko'rib chiqiladi. O'sha qancha effekt bo'layotganiga qarab turib, o'sha jamoani qolgan a'zolar tomonidan o'sha tavsiyalar bo'ladi, takliflar bo'ladi. Qanchalik o'zini yaxshi ko'rsatayotgani. Agar xodim haqiqatan yaxshi ishlayotgan bo'lsa, natijalari yaxshi bo'layotgan bo'lsa, har 3 oyda oyliklar oshib boradi. IT-ga kirishgacha bo'lgan fundamental bilimlar haqida ham chuqurroq gapirsangiz, chunki asosan bizda suhbat bir nechta etapdan iborat bo'ladi. Birinchi etapda o'sha rezyumeni to'ldirib yuborgan vaqtda bizadagi ustovoylar bilan xodim o'sha ma'qulmi u o'sha ustovoyda ishlashga bizada shunaqa sharoitlar bo'lishi mumkin degan boshlang'ich talablar aytiladi. Undan keyin agar xodim rozi bo'lsa yoki xodimda qanaqadir ustovoylar talablar bo'lsa, biz rozi bo'lsa, bizadagi ustovoyga mos tushadigan bo'lsa, bizga o'sha testni zarani beriladi. Testi zarani berilgan vaqtda o'sha test topshirig'i, test topshirig'idan keyin o'sha jo'natadi mutaxassis tomonidan test topshirig'i ko'rib chiqiladi biz tomonidan va unga
ya approve beriladi, biz ruxsat beriladi yoki o'sha joyda biz to'xtatamiz, maslahat beramiz, nima qilib kelishni, nima sohalarni yaxshilab o'rganishni. Test topshirig'ini javobiga ko'ra agar suhbatga keyingi bosqichga chaqiriladigan bo'lsa, ungacha kontakt yo'q hali. Ungacha faqat udalandi. Test topshirig'i uspech muvaffaqiyatli topshirilgandan keyin biz suhbatga chaqiramiz. Suhbatda asosan fundamental bilimlar bo'yicha suhbat bo'ladi va o'sha aynan o'zi kirayotgan mutaxassisligi yo'nalishi bo'yicha suhbat savollar bo'ladi. Masalan, mobil razrabotchi bo'ladigan bo'lsa, fundamental savollar va o'sha aynan o'sha mobil razrabotchiga aloqador bo'lgan savollar beriladi. Masalan, mobil razrabotchidan qanaqadir serverni administrativni bo'yicha savol bermaymiz, misol uchun. Yoki-da ba'zi danliqdagi qanaqadir optimizatsiyalar bo'yicha savol bermaymiz. Aynan o'zini napravleniyasi bo'yicha va bilishi shart bo'lgan, bilishi shart deb hisoblangan fundamental bilimlar so'raladi. Bular qanaqa? Bular umuman dasturlashning asoslari, qanaqa asoslar bor, masalan, obyektlarning terminligiga tegishli bo'lgan savollar. Bular bo'lishi mumkin, o'sha kompyuterni, masalan, sistema deymiz, mobilni prilojeniya, mobil telefon deymizmi? O'shani o'zini ishlash prinsiplari qanaqa ishlaydi? Operativ qurilma qanaqa ishlaydi, misol uchun? Disklar qanaqa ishlaydi? Fayl nima? SSD bilan masalan SSDni farqi nimaga, misol uchun? Siz serverda prilojeniya yozadigan odam, misol uchun, bilish kerak bo'lgan shart bo'lgan narsalar bordi. Buffer bilan qanaqa ishlanadi? Chunki ertaga xavfsizlikni ham masalan to'g'ri ta'minlab ketish kerak bo'lishi kerak. O'shanda kerakli joylari, masalan, patoklar bilan ishlash qanaqa, o'shanga o'xshagan asosiy bilimlar, asosiy ko'nikmalar bo'lishi kerak odamda. O'shalarni bilgan, o'shalarni tushungan odam agar junior bo'lsa ham biz ishga qabul qilamiz. Shu kabi savollar bo'ladi, juniorlarga beriladi. Assalomu alaykum. Hozir saytingizga kirib, ozgina bir-ikkita narsalarni kuzatdim. Bitta narsa menga ozgina qiziqish uyg'otdi. Majid al-Futayn bilan ishlar ekansizlar. Shunday klient degan joyda Majid al-Futayn degan kompaniya bor. Ishlar ekansizlar, arab kompaniyasi. Kerak. Kerak. O'sha loyiha haqida gapirib bersangiz, demoqchi edim. Ha, ularga biz call center tizimini qo'yganmiz. I ularda ishlayotgan adashmasam post terminallarida bizani loyihalarimiz aralashgan rishenalarimiz bor. Ularga shunaqa bizani produktlarimizni realizatsiya qilishga, ishlatishga foydalanishga berganmiz. Assalomu alaykum. Mening ismim Farrux. Men universitetda ishlayman. Qaysi universitetda? Texnik universitetda. Ha, Politex. Meni savolim shuki, Genius Innovation kompaniyasini yaqin kelajakdagi rivojlanish konsepsiyasi qanday? Qanaqa faqat hozir startup loyihalar bo'yicha olib borayotgansiz? Aslida loyihalar fundamental, prekladnoy, innovatsion loyihalar bor. Bu startup loyihalarga nisbatan ajratiladigan pul bir necha 10 barobar katta. Sizlarda konsepsiyalar qanaqa? Shu fundamental va prekladnoy loyihalar ustida ish olib borish rejalar bormi? Qanaqa rivojlanish, masalan 5 yil, 10 yildan keyin rejalar qilgansiz? Sir bo'lmasa aytsangiz. Rahmat. Birinchi yaqin 3 yildagi 2023 yilgacha bo'lgan konsepsiyani aytishim mumkin. Biz hozirgacha 1 yilga vaqt yo'qotdik. Pandemiya bizga qattiq ta'sir qildi. Bizning rejalarimiz o'zgardi ancha. 2022 yil edi, 2023gacha hozir o'zgartirdik bu narsani. Genius Innovation o'sha IPO'ga chiqmoqchi. O'sha asosiy fokusimiz o'sha международный уровеньдаги kompaniyalar bilan hamkorlikni davom ettirib, katta loyihalarni amalga oshirmoqchimiz. Loyihalar haqida batafsil hozir ayta olmayman. Lekin aytishim mumkin bo'lgan shu bitta informatsiya, bu 2023 yilgacha IPO'ga o'tish prosesi boshlangan. Yaqin shu keyingi yilga o'sha compliance'dan o'tamiz. O'shunga tayyorgarlik boshlangan, compliance'dan keyin xohlasa IPO'ga chiqish rejalashtirilgan.
Tahmid aka juda ham ajoyib suhbat bo'lyapti. Aslida bu format ham bir ajoyib o'ziga xos bo'lyapti. Bizda yana bir PDP meetup ko'rinishida loyihamiz bor. Unda ko'proq men o'sha kelgan suhbatdoshimizga ko'proq savollar bilan qiynayman. Mana savollarim juda ham ko'p aslida. Mana men IT sohada bir 3 yildan tajriba, ko'proq tajriba to'plab, o'zini bir biznesini boshlamoqchi bo'lganlarga qaysi yo'lni maslahat berasiz? SaaS produktlar qilsinmi yoki outsourcega ishlasinmi? Qaysi bir yo'l to'g'ri O'zbekiston sharoitida? Rahmat savol uchun. Hozirgi vaqtda bu yo'nalishni tanlash asosan zakazchiga bog'liq. To'g'ri, qaysi produktni qilish va u produktdan kimlar foydalanishini hisobga olgan holatda SaaS yoki o'sha outsource proyektlar hisoblanadi. Outsource bilan SaaS asosiy farqi nimada? Yaqinda Moskvada bitta joyda bo'lganimizda ular o'sha narsani aytishdi. Ozgina O'zbekistonda nima SNGdagi muhitdan boshqacharoq bo'lgan bir informatsiya berishdi. Odatda bizda davlat tashkilotlari loyihani produktni o'ziga bog'lab olishga harakat qiladi. Ular uchun biz nima deydi, majburmiz outsource qanaqadir bitta rishini qilib ularga topshirishga, berishga. Boshqa odamlarga tushmaydi. O'zi yangi format boshlanibdi yaqinda. Ular o'zi SaaS'ga o'tib bo'lishdi. Produktni menga beringlar va o'zingizlarda rivojlantirish huquqini qoldiringlar. Boshqalarga sotish huquqini o'zingizlarda qoldiringlar, sotinglar. Chunki nima uchun? Ular qanchalik ko'p bu soha, bu loyihaning ustida ko'proq ishlashsa, loyiha shunchalik rivojlanadi va bu kompaniyaga kelajakda uni yangi versiyalarini olish birinchidan arzonga tushadi, ikkinchidan o'zi qisqa vaqt ichida o'sha narsani olish mumkin bo'ladi va har doim bu loyiha bilan shug'ullanib turadigan jamoa paydo bo'ladi. O'ylaymanki, yaqin kelajak ichida O'zbekistonda ham SaaS rivojlanishni boshlaydi. Hozir balki bordir unaqa mashhur SaaS loyihalarini bilmayman. Bor, juda ham kam lekin. O'shaning uchun uje o'tish kerak SaaS'ga. SaaS'ga o'tish kerak nima uchun? Chunki SaaS'da zakazchi uchun juda ham katta imkoniyatlar bo'ladi, juda ham katta o'sha finansiy tomonidan, narx tomonidan, vaqt tomonidan bo'lgan imkoniyatlar ko'p bo'lgani uchun o'ylaymanki, zakazchilar ham buyurtmachilar juda ham SaaS'ga oson o'tishadi. Faqat o'sha cloud rishinalarini stabil ishlashi, ularni yetarli darajada xavfsizligini ta'minlanishini amalga oshirsa bo'ldi. Menimcha muammo bo'lmasa kerak. Yana kimda savollar bor? Savollar bo'lmasa, Abduhamid aka, umuman yoshlarga o'zingizni bir oxirgi bir nasihatlaringiz, messejlaringiz bo'lsa yetkazsangiz, nimalarga ko'proq e'tibor berilsin, qanaqa ko'proq vaqtini nimalar bilan shug'ullanilsin, IT sohada qaysi sohalarga ko'proq urg'u bersa ko'proq manfaat olib keladi. Men endi IT'ni boshlamoqchi va o'rganayotganlarga bir o'zingizni bir samimiy bir tavsiyalaringizni bersangiz. Rahmat. Avvalo, hech qachon o'qishdan, o'rganishdan charchamaysizlar. Har doim chanqoq bo'lingsizlar, yangi narsalarni o'rganishga. Eng katta bir e'tibor qaratishlaringizni so'raydigan narsa bu o'sha o'rganish davomida, yangi bilimlarni egallash davomida atrofdagi jamoa a'zolariga o'sha informatsiyani bo'lishishdan hech qachon to'xtamang. Yopiq bo'lmang sizlar. Siz bilgan narsalaringizni bilgan vaqtingizda boshqalarga ham yetkazib informatsiya berib turing. Hech qachon IT mutaxassislari orasida konkurensiya yoki qanaqadir bir cheklovlar bo'lishi kerak emas. Chunki biz shundoq ham kamchiligimiz va shundoq ham bizga bo'lgan talab juda ham kattaligi tufayli oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishishimiz nisbatan qiyinlashib boradi. O'shaning uchun ko'proq o'rganingsiz va ko'proq uni share qilingsiz, beringsiz boshqalarga ham. Juda ham kuzatuvchan bo'lingsiz tashqarida O'zbekistondan IT tomonlama rivojlangan davlatlarda qanaqa tendensiyalar ketayotganligini, trendda nima bo'layotganligini kuzatib boringsiz va shu bilan birgalikda har doim jamoaviy ishlashga e'tibor qaratingsiz.
bir xil razrabotchilar bo'ladi, bir xil o'sha IT xodimlari jamoa bo'lib ishlashga juda ham qiynalishadi. Bor shunaqa napravleniyalar, o'sha emotsional intellekt degan narsa bor. Buni hamma o'rganish kerak deb hisoblayman. Dasturlashdan tashqari dasturchi bo'lasizmi, testlovchi bo'lasizmi, menejer bo'lasizmi? Emotsional intellektni o'rganganingiz sizga faqat foyda olib keladi. Qiziq ko'ring sizga, emotsional intellekt bo'yicha juda ham ko'p ma'lumotlar bor. Ular bo'yicha menimcha bir obligatorni anaqa qo'shish kerak bo'ladi. Hamma o'sha emotsional intellekt o'tishi kerak. U siz ertaga jamoada turli har xil muammolarga duch kelish boshlanadi. U siz sizlarning loyihalaringizda o'sha muvaffaqiyatsizlikka uchrashga olib kelishi mumkin. Va avvalobor agar sizlarning maqsadlaringizda qanaqadir loyiha boshqaruvchisi yoki o'zingizni biznesingizni egasi bo'lish niyatlaringiz bo'lsa, bu siz uning iloji yo'q. Siz qanchalik kuchli mutaxassis bo'lsangiz ham, jamoa bilan ishlay olmasangiz, emotsiyalaringizni boshqara olmasangiz, juda ham qiyinchiliklarga duch kelasiz. Shuning uchun emotsional intellektni o'rganganlaringiz faqat foyda beradi. Jamoada qancha o'zlaringizni yaxshi tutib, yaxshi kommunikatsiyaga erishadigan bo'lsalaringiz, bu jamoa shuncha ko'p va shuncha katta yutuqlarga erishadi. Jamoa bo'lib ishlash va jamoa bo'lib turib katta yutuqlarga erishishlaringizni tilayman. Rahmat, hamdaga. Suhbat uchun. Ajoyib suhbat bo'ldi, kelib vaqtlaringizni ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Zana akademiyamiz tomonidan bir kichik ko'rinishda. Tuhfa. Xohlasa hamkorlik qilamiz.